Salom do'stlar. Ushbu roligimiz orqali sizlarni ko'pchiligimizga yaxshi tanish marhum suxandon Nasiba Maqsudovaning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Nasiba Maqsudova 1948 yil 12-aprelda Toshkent shahrida tavallud topgan. U yoshligida Toshkentdagi 20-maktabda o'qigan. Maktabni tamomlagach hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetida tahsil olgan. Nasiba Maqsudova 14 yoshidan televideniyaga kirib kelgan. U o'zining suxandon sifatidagi faoliyatini oliygohni tamomlagach boshlagan. Nasiba Maqsudova suxandon sifatida bir necha 10 yillab O'zbekiston teleradio kanalida faoliyat yuritdi. Shu vaqt mobaynida u bir necha mualliflik ko'rsatuvlarida ham boshlovchilik qilgan va shunday ko'rsatuvlari bilan ko'plab muxlislar orttirgan. Nasiba Maqsudovaning muxlislari yaqin yillardan beri namoyish etib kelinayotgan Didor shirin ko'rsatuvi orqali yaxshi bilishadi. Bu suxandon ushbu ko'rsatuvda 10 yilga yaqin boshlovchilik qildi. Ming afsuski, Nasiba Maqsudova 2017 yil fevralda 68 yoshida yurak xuruji oqibatida vafot etgan. Hozirgacha uni hamkasblari va yaqinlari faqat yaxshi xotiralar bilan eslashadi. Uning hayoti haqidagi qo'shimcha ma'lumotlar. Nasiba Maqsudova 1969 yilda professor Anoriddin Aminovga turmushga chiqqan. Ular ikki qiz va bir o'g'il farzandli bo'lishgan. Hozirda 10 ga yaqin nabiralari bor. Ushbu oliy toifadagi suxandon o'zining ko'p yillik faoliyati orqali shurat medali va oltin qalam kabi bir necha nufuzli mukofotlar bilan taqdirlangan. Do'stlar, ushbu marhum suxandon Nasiba Maqsudova haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bu ma'lumotlar sizga qanchalik ma'qul bo'ldi? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring.